barchangizga a'lo kayfiyatlar tilab qolamiz biz nilfar yusupovamiz bugungi mavzuyimiz qanday qilib magnit bo'lish va magnit ayollardagi xarakterlar haqida qisqacha suhbatlashamiz ko'pincha magnit ayol deb siz o'ylash uh, fikringiz bu qanchalik go'zal ayol yoki go'zal qiz ekan deb o'ylaysiz xolos lekin sizda uning qobiliyati bormi yo'qmi degan xayollar bo'lmaydi ba'zida chiroyli chiroyli ko'rinish bilan magnit ayolni farqi borligini bilmay qolasiz ko'pincha magnit ayollarni kam baholashadi lekin juda qadrlashadi kam baholashi unga yaqinlashishga cho'chiydi u bilan suhbatlashishga cho'chiydi lekin qadrlashadi ya'ni uni baribir ichki hurmat bo'ladi ichki hurmati juda kuchli bo'ladi o'sha hurmatni ichida hamma aralashgan his tuyg'ulari bo'ladi agar e, magnit ayollar shunaqa bo'ladiki e, kimdadir yomon narsani his qilsa e, kayfiyati bo'lmasa o'sha magniti bor o'sha magnitli energiyasi kuchli ayolni bilan suhbatlashsa yengil bo'ladi magnit ayollarda yana bir qobiliyat borki ular o'zini xohlagan narsasiga erishish uchun dunyoga o'z mahoratini ko'rsatishga hojat yo'q anovi boshqalar borku ba'zi birlar shu o'zini orzusiga o'zini xohlagan moshinasiga yoki o'zini narsalariga erishish uchun bor kuchi bilan mehnat qilib tirishib mana mehnatni ham uyqusiz tunlari bilan juda ko'p bo'ladi u uh, magnitli ayolga unga hojat yo'q u oson erishadi u ham ishlaydi lekin u oson erishadi chunki unda magnit energiya quvvati ko'proq bo'ladi bu ayollar o'ziga juda ishongan bo'ladi aql zakovatda kuchli bo'ladi uh, lekin agressiyasi ham bo'ladi ularda o'ziga yarasha agressiyasi bor qachonki ular, ular noto'g'ri narsani ko'rsa bemalol cho'chimasdan agressiya ko'rsata oladi sababi unga bu odamni yo'qotish oson mana shu odamni yo'qotib qo'yaman degan qo'rquv bo'lmaydi magniti kuchli ayolda shu odamni yo'qotib qo'yaman degan bo'lmaydi u shunaqa uh, yaratgan tomonidan berilgan kuch quvvat bo'ladi u necha yoshda kelishi buni faqat yaratgan biladi necha yoshda u magnitli ayolga aylanishi u qirq yoshda aylanadimi u o'n besh yoshda aylanadimi u Uh, yoki oltmish yoshida magnitli ayolga aylanadimi buni faqat vaqt vaziyat va yaratganni bergan uh, qobiliyati bo'ladi uh, ba'zi birda ko'pchilik ba'zi bir holatlarda ko'pchiliklar mana shu magnitli o'ziga uh, tortadigan ayolni manipulyatsiya ya'ni manipulyatorsha deb o'ylaydi yo'q ular manipulyatorsha um, emas ular да ular ham xato qilishadi xatosini tan ham oladi e, jozibali bo'lish bilan birga ular kim bilan qanday gaplashishni biladi ya'ni ular aqlli odam bilan o'tirsa aqlli gaplashadi aqlsiz bilan o'tirsa aqlsiz gaplasha oladi shunaqa qobiliyatga ega ular uchun bu narsa nima emas u ya'ni magnitik kuchli ayolga o'zini turmush o'rtog'i ham do'stlari ham dugonalari ham xuddi bolalikdagi o'sgan o'zini o'smir ya'ni bolalikda mana o'ziz o'ynab kulib qum o'ynab misol uchun bog'chada o'ynagan o'zini uz, tengqurlariga qaragandak qaraydi magniti kuchli ayolda shunaqa qobiliyat bor unga bu narsa yo'q u masalan xuddi o'zini bolalikdan katta bo'lgan o'zini o'sha bolalik do'stlariga qaraganday qaraydi turmush o'rtog'iga ham farzandiga ham u ajratib o'tirmaydi ajratishga yo'q u vaziyatga qarab vaqtga qarab gaplashadi u hatto agressiyada bo'lib baqirsa bilingki u tanqid qiladi lekin ko'pchilik e, tanqid bilan tuhmatni bitta narsa deb o'ylaydi unaqa emas ya'ni bular o'ziga ishongan kuchli ayollar tanqid qiladi lekin bu degani tuhmat degani emas agar u o'sha uning suhbatdoshi noto'g'ri gapirsa u ham o'zini fikrini bemalol gapiradi chunki u ayolga masalan magniti kuchli ayolga uning pul berishi yo'q uning nimasi yo'q qizig'i yo'q unga odamlarni yo'qotish unga nima emas u biladi yana atrofi to'la odam bo'lishini biladi u sezadi bunaqa ayollar bor lekin kamchilik undan tashqari bu ayol yaxshi motivatsiya bera oladi hamda ko'p narsalarni qaysi davrada gapirish va gapirmaslikni biladi unda hamma xarakter joy joyida mujassamlashgan kerakli joyda kuladi kerakli joyda kuldiradi kerakli joyda raqsga tushishi mumkin xohlagancha istagancha kerakli joyda tortishishi ham mumkin lekin незавиsiмый ya'ni unda qaramlik hissi bo'lmaydi o'zini hatto qaramdek tutishi mumkin lekin u baribir qaram bo'la olmaydi o'ziga ishongan magnitli ayol biladi atrofi yana odamga to'lib ketishini va yana boshqa ishlar qila olishini biladi u ertangi kunini biladi chunki unda botirlik ko'proq bo'ladi botirlik quvvati ko'proq bo'lgan ayolda unga ertaga shu odam qoladimi yo'qmi unga qiziq emas u biladi ertaga yana boshqa yo'l boshqa variantlarni qo'llab uddasidan chiqishini biladi ya'ni ularda botirlik quvvati kuchliroq bo'ladi aql zakovati kuchli o'ylaydi ya'ni ularda anglash degan narsa zo'r keladi ular har bitta suhbatni hatto harfi bukvasigacha anglaydi <laughs> anglashga qobiliyatli bo'ladi juda qiyin albatta u bilan u bilan suhbatlashish qiyin lekin u u o'zi hamma bilan chiqisha oladi lekin bu ayollar bilan magniti ko'proq ya'ni magnitsimon ayollar bilan hamma ham u bilan yaqin suhbatdosh bo'la olmaydi lekin bu ayol hamma bilan gaplashib keta oladi xohlagan odam bilan gaplashishni to'xtatish mumkin xohlagani bilan davom ettirish mumkin chunki buni yana o'zini planlari bor rejalari bor umuman vaqti yo'q agar u yaxshi unga ya'ni o'sha botirlik quvvati ko'proq jozibasi ko'proq ayolga mana shu suhbatdoshi unga zarar keltirayotganini bilsa u to'xtatadi unga qiziqmas u necha yillik o'rtoq bo'lishi unga qiziqmas bu narsa unga faqat u tinchlikni yaxshi ko'radi tinchlik bo'lsa u hammasi yaxshi bo'lishini biladi yoki o'sha odamga o'ylab ko'rishga vaqt beradi ba'zi birlar o'ylab ko'radi o'ylab ko'rilgan do'stlari bilan bemalol yana suhbatlashadi nega ulda magnet shunaqa kuchli bo'ladi sababi u faqat yaxshilik tilaydi unda yovuzlik energiyasi yo'q agar unda yovuzlik energiyasi bo'lsa unda magnet ishlamasdi ba'zi birlar bor-ku, voy o'zimni o'qitib oldim o'zim o'qitganimdan keyin chotka bo'lib ketdim o'zimni o'qitganimdan keyin erim meniki bo'ldi deydi bu yolg'on Magnet simo ayol o'zini o'qitishi yoki qanaqadir narsalar taqishi shart emas uning o'zi shunaqa u borgan joyda savdo ham yaxshi bo'ladi masalan u bir narsani xarid qilsa do'kondan u bilan suhbatlashgan odamni ham ishi yurishadi u energiya beradigan u energiya beruvchi o'shanin uchun uni turmush o'rtog'i ham yaxshi ko'raveradi tashlab olmaydi boshini qashasa ham qanaqa qilib u masalan endi xudo bergan qobiliyat bu hammaga emas uh, keyin bunaqa мagnitni ayol bo'lishi mumkinmi ha albatta bo'lishi mumkin bu hammani qo'lidan keladi albatta bu texnikalarni beramiz magnitli ayoldagi yana bitta xususiyat u hech kimni xafa -ha qilmaslikka harakat qiladi va unda yovuzlik energiyasi bo'lmaydi shuni olimlar ham hisoblashdi unda yovuzlik energiyasi yo'q hau juda chiroyli bo'lishi mumkin yoki oddiy bo'lishi mumkin lekin o'ziga tortadimi odamlarni yoki u oddiy ishda ishlashi mumkin oddiy masalan u oddiy biron bir kichkinagina oyligi bir millionlik yoki oyligi yetti yuz ming so'mlik ishda ishlashi mumkin lekin uni magnitsimon ayolligi uni do'stlari kelaveradi uni yaxshi ko'raveradi uni hamma yaxshi ko'radi Uh, sababi unda botirlik quvvati baland va nutq darajasi baland nutq ya'ni nutqqa e'tibor qilinglar ko'pchilik faqat gaplashadi nutq nimaligini bilmaydi oddiy gaplashadi agar o'sha magnitsimon ayollarni magnitiga magnitini uh, akkumulyatori nutqi bo'ladi mana shu albatta texnikalarni o'rgatamiz magnitsimon ayol bo'lish texnikalarini uchta texnika o'rgatamiz bu haqida alohida suhbatlashamiz uh, albatta qo'lingizdan keladi magnitsimon ayol bo'lish magnitsimon ayol qarorni to'g'ri qabul qiladi hech narsadan cho'chimaydi va to'g'ri bo'ladi hammasi uni hamma yaxshi ko'radi uni hamma yaxshi ko'radi sababi unda yovuzlik energiyasi yo'q juda o'ta go'zal bo'lib to'qsonga oltmish to'qson bo'lganingiz bilan judayam ketvorgan bo'lganingiz bilan sizni ichingizdagi yovuzlik nuri atrofga seziladi chunki har bir inson <coughs> bu lampochka magnitsimon ayol esa lampochkani anu zoq одноразовый lampochka emasd uzoqqa yetadigan lampochka energiyaga ega mana endi gapi po'sganlar shunaqa tushuntirsak u unaqa ayollar bilan suhbatlashish mazza unaqa ayollar esda qoladi magnitsimon ayollar unaqa ayollar esdan oson chiqib ketmaydi unaqa ayollar energiya beradi faqat hatto urushganingizda ham u bilan energiya olasiz shunaqa lekin u nega u ayol ko'proq magnitsimon chunki uni yovuzlik nuri bo'lmaydi yovuzlik nuri bo'lmaydi u masalan birovga tanqid qilib gapirsa yoki xafa bo'lganidan gapirsa tanqid bilan tuhmatni ajratib olinglar bizada o'zbeklarda tuhmat tanqid xafa bo'lish hammasini xa bitta chelakka solib yuboradi yo'q hammasi har xil narsa u tanqid qilganida ham unga yarashadi u tanqid qilganida ham o'sha gapni olib fakti bilan gapirishga harakat qiladi bor lekin bor magnitsimon ayollar bor lekin juda kam magnitsimon bo'lish esa oson faqat harakat qilish kerak asosiy harakat yovuzlik ya'ni ichingizdagi birovga bo'lgan yovuzlik yoki birovni o'zimniki qilib olaman deyishlik xudbinlik maqtanchoqlik mana shu narsalarni olib tashlasangiz voy sizda hammasi yaxshi bo'ladi hammasi ochko'zlikni kamaytirsangiz sizga hammasi o'z o'zidan hayotingizga kirib keladi hammasi sizga oson sizda hech qachon puldan uzilish bo'lmaydi agar uh, sizda rostdan yovuzlik nuri kamroq bo'ladi bo'lishi shart nutqingiz ustida ishlang nutq bu magnitsimon simoyonlarni o'sha magnit qilishiga yordam beruvchi ya'ni botirlik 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 energiyasiga o'sha uh, yorug'lik bilan ta'minlab turuvchi nutq bo'ladi nutq bu akkumulyator bo'ladi quruqdan quruq uh, bizada ayollar oddiy uh, gaplashishadi gaplarini shuvab hamma gaplari ham bitta harfi tushib qoladi bitta harfi g'alati bo'lib kulgini ichiga kirib ketib qoladiyu yo'q nutqda ham gap bor shunaqa gaplashingki hatto urushganigizda ham o'sha odam sizni unuta olmaydi nafratlanmaydi sizdan nega magnit ayollarni hamma yaxshi ko'radi sababi unda birinchidan nutqi chiroyli ikkinchidan yovuzlik nuri yo'q o'shaning uchun hamma uni yaxshi ko'radi yillab eslaydi yillab xat yozadi bor va ularning o'lgunicha oshiqlari bo'ladi o'lgunicha ya'ni oshiq deganda sizlar darrov sevgini o'ylab qolishingiz mumkin sevadiganlar ham bo'lishi mumkin masalan siz qaysidir bir modaga qarab yo qaysidir bir qo'shiqchini hayotiga qarab yoqtirib muxlis bo'lasizku magnitsimon ayollarni ham o'zini muxlislari bor o'sha ayolni ko'rsa kayfiyati ko'tariladi o'sha ayolni masalan biron bir borku shunaqa erkaklar qo'shig'ini eshitsa biron bir yoqtirgan qo'shiqchini kayfiyati ko'tariladi xuddi shunaqada muza deydimi uning muzasi uni mana shu muza sifatida ko'rish ham mumkin shunaqa magnitsimon ayol bo'lish hammani qo'lidan keladi faqatgina yovuzlik energiyasini kamaytirish kerak umuman iloji bo'lsa yovuzlik nurini kamaytiring chunki uh, siz xohlaysizmi yo'qmi mana degan ketib ketibyuborgan bo'lmaysizmi ichingizdagi yovuzlik shundoq lup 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 urib turadi tandirga yaqinlashganingizda issiqlik urib turadiyu gaplashayotganingizda suhbatingizda o'sha issiqlikda siz masalan uni bildirmaysiz uni masalan sevib turib gaplashayotgan ichingiz upurib o'sha narsa xuddi tandirga non yopayotgandek urgan issiqlikdek sizni aurangizga uradi aurangizga urgandan keyin aura aura bilan aurani sizlar ilg'amaysizlar doim auradagi aura bu sizni informatsiyangizni mana shu suhbatlashayotgan sherigingizni aurasiga yetkazib turadi o'shai uchun ko'p narsalar yolg'on eng zo'r narsa взаимный понимание bo'ladi endi взаиемный понимания ni yani hozir uh, uzr kechirasizlar ruscha aralashtirib gapirsak ham lekin uh, asosiysi tushuntirish bu samimiy munosabat samimiy bo'lishi kerak uh, va yovuzlik yovuzlik energiyasi bo'lmasligi kerak yovuzlik nuri bo'lmasligi kerak u ayolda asosiy sekret va bugun uchta texnika beramiz sog' bo'linglar tahlil qilib olinglar izohlar bo'lsa savollar bo'lsa bering